assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar ko'pchilik so'ragan yetti ot kuchli original texa firmani germaniya texnologiaa asosida ishlab chiqarilgan yetti ot kuchli motoblogi uchun oyog'ida yangi partiyada temir balonlari undan tashqari orqa tomonida ellik oltmish yetmish a ichiga tushib chizil qilish uchun universal chizellari yetib keldi shu munosabati bilan hozir sizlarga qisqacha ma'lumotini hamda narx navosini tanishtirib o'tib ketmoqchiman va kimga qiziq bo'lsa ekranni pastida nomerimni qoldirib ketyapman bemalol aloqaga chiqib suv takin narxlarida xohlasangiz motoblok xohlasangiz shu chizellari hamda temir balonlari bilan komplekt like, holatda xarid qilish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi bo'lmasa boshladik akalar ho'p birinchi motoblok bilan tanishtiradigan bo'lsak motoblogimiz texa firmani germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan bu yerda ot kuchli motobloklar ichida eng baquvvati eng sifatlisi bo'lib kelgan bu texa motobloklari sifat tomonlama ham quvvat tomonlama ham boshqa motobloklardan ko'ra anchalar baquvvat bo'ladi ho'p motorlari aytib o'tganimdek bir yuz yetmish motor yetti ot kuchlik zavodnoy orqali zavodit bo'ladigan modeli ho'p yoqilg'i tori benzin benzin baki uch litrli bo'ladi soatiga yarim litrdan benzin rasxod qilib beradi ho'p reduktorlari anchalar katta hamda baquvvat qilib ishlangan orqa tomonida qishloq xo'jaligi vomlarigacha joylashgan bemalol suvnasos kartira apparatlari hamda kichkina roterniy apparatlarni ham qo'yib ishlatsalarinham bo'ladi o'zini komplektda motoblogimiz undan tashqari o'zini oyog'ida charm balonlari bo'ladi undan tashqari bo frezalari bilan narxini arzon su tekin narxlarda qilib beramiz hop отдельный orqasidagi chizeli hamda temir balonlarini agro servis do'konida o'zimiz yasab tayinlaymiz bularni ham qisqacha ma'lumotiga o'tadigan bo'lsak 50 ga, 60 ga, 70 ga ekilgan pomidori bodring kartoshka shunga o'xshagan poliz ekinlarni bir dona agarga tushib chizil hamda kultivatsiya qilish uchun mana shunaqa komplektatsiyani yasaganmiz chizillariga e'tibor berasizlar tevalari legrovka bo'ladi bitta bolgaka bilan bo'shab o'ngga chapga qilib bemalol chizil razmerini o'zgartirib katta kichik qilib ishlatsalari ham bo'ladi orqasida qaldirg'ochlari ham juda judayam baquvvat qilib ishlangan ho'p oyog'ida turgan temir balonlarga e'tibor berasizlar juda judayam qalin hamda puxta listlardan ishlangan temir balonimizni razmeri o'ttiz santimetr bo'ladi ikkala balonni tashqarisidan tashqariga bu tomonida danigi balonni tashqari tomonigacha o'ttiz santimetr bo'ladi bitta agatni ichiga tushib ishlab beradi videoni oxirida xudo xohlasa shu narsani ishlayotgan jarayonini ham qo'yib beraman va kimda kim mana shunaqa motobloklarni komplekt holatda suv tekin narxlarda xarid qilmoqchi bo'lsa ekranda nomerimni qoldirib ketyapman bemalol kelib agro servis do'konidan motobloklarni optim bazasidan suv tekin narxlarda xarid qilishingiz mumkin agar shu videoga hoziroq bitta layk like tugmasini bosib turib komentariyaga kirib omad deb yozib bizni do'konimizga keladigan bo'lsangiz do'konimizga kelganingizda mana shu yerda turgan instrументlrdan biri mutlaqo tekinga sizga beriladi sharti qanday kam deganlar uchun mana shu barabanni ichida e'tibor beringlar dori apparatlar shurpovorlar hop mana bunaqa s akalar e'tibor beringlar mana bunaqa drellar undan tashqari ключ наборlar balgarkalar atrofda hali ham pulga sotilayotgan mana shunaqa instrumentlardan biri mutlaqo tekinga sizga berib uboriladi faqatgina shartini bajarib qo'ysangiz bo'ldi shu videoga bitta layk tugmasini bosasiz kommentariyga kirib omad deb yozasiz va do'konimizga kelib qanaqa turdagi motoblok olsangiz ham shu barabanni aylantirasiz barabanni ichida nima sovg'a tushsa ham sizga do'konimizni nomidan sovg'a sifatida beramiz e'tiboringlar uchun احمد جاني لا صعب